Ruxsora Mirzayeva degan singlimiz savol bergan ekanlar. Ruxsora Mirzayeva aytyaptilarki, "Mani savolim bu ekilgan qoshlar haqida, ya'ni kiprik, ya'ni qosh deyishimmi? Ekilgan kipriklar haqida savol beraman" debdilar. "Bu joizmi? Kiprik ektirsa shar'iy nuqtai nazardan joizmi va g'usl o'tadimi?" deb savol beryaptilar. Kiprik ektirish, soch ektirish, bunga o'xshagan mavzular zamonamizning mavzulari bo'lib qoldi. Ulamolarimiz asl usullariga ko'ra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrlarida bo'lgan hodisalardan, bo'lgan holatlardan qiyos o'laroq ba'zi narsalarga bugungi kundagi yangi chiqayotgan ishlarga fatvolarni berishadi. Bu umumiy fatvo lajnalarining ishi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalaridan birlari jihod maydonida burunlaridan jarohat oladilar va u burunlarini o'sha tos suyagi, burun suyagining o'rniga misdan, temirdan turli narsalarni qo'yib ko'radilar. Lekin bu oksidlanish degan narsa bor boshqa metallarda, uni oqibatida zarar yetadi, yiring bog'lab ketadi va uni o'rniga tilladan qo'yishni so'raydilar va tilla qo'ygandan keyin o'rniga keladi. Mana shu hodisa salaflarda bo'lgan hodisadan, bu hodisaga ijozat bo'lganligi bor va mana shuni asosida tish qo'ydirish, tishga o'rniga tilla qo'ydirish, erkak kishiga tilla joiz emas edi shariat huquqiga ko'ra, fiqhiga ko'ra, lekin zarurat yuzasidan o'sha burniga tilla qo'ydirgan zotning misoliga o'xshab tishiga tilla tish qo'ydirsa bo'lishligiga fatvo berishgan. Bu zamonamiz fatvolaridan. Endi bugun sochlar to'kilib ketsa o'rniga soch ekishyapti. Ba'zi qizlarimiz, ayollarimiz kiprik ektirishyapti, to'kilmasa ham. Uzunroq kiprik bo'lsin, chiroyli ko'rinsin uchun. Bu joyda kiprik ektiradigan qizlarimizning ilk avvalo niyatlari muhim hisoblanadi. Eng ahamiyatli jihat niyat bo'ladi. Nima uchun kiprik qo'ydiryaptilar? Masalan, kiprik zaruriy ishlardanmi yoki zaruriy hojat asl narsalardanmi? Misol uchun tishingiz bo'lmasa qiynaladi odam. Tish qo'ydirib bir ovqat yeyishlikka zarurat tug'iladi tish uchun. Lekin kiprik bo'lmasa nima zarurat tug'ilishi mumkin desa, ba'zilar aytishi mumkin, go'zal ko'rinim, manzar, boshqa bir jinsga, ya'ni o'zining mahramlariga nisbatan chiroyli ko'rinish zarurati bor desa, bunga ulamolarimiz o'zining mahrami uchun, o'zining turmush o'rtog'i uchun chiroyli ko'rinishlikka urinish bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning zavjai mutahharalari Oysha onamiz qizlarga tavsiya berardilar: "Eringlarga chiroyli ko'rininglar, ko'zingizlarga surma qo'yib yuringlar" derdilar. Ya'ni ko'zini chiroyli qilib surma bilan go'zallashtirishga qizlarga tavsiya berardilar. Eri uchun go'zal ko'rinishlik bu zaruratlardan, ya'ni hojat asliyalardan hisoblanadi to'ppa-to'g'ri. Demak, ba'zi qizlarimiz bugungi kundagi texnologiya yuzasidan kiprik qo'ydirishlikni niyatini to'g'ri qilish kerak. O'zlarining jufti halollari uchun, go'zal ko'rinishlik uchun niyat qilsalar, gap bo'lishi mumkin emas, bunga ijozat bor. Lekin niyatda boshqa begonalar uchun go'zal ko'rinishlikka urinish bo'ladigan bo'lsa, niyatning o'zida buzuqlik yuzaga chiqadi, zinoga targ'ib bo'ladi, bu mutlaq joiz bo'lmaydi. Undan tashqari, fiqhiy kitoblarimizda shunday gaplar bor. Ayol kishining sochi oqarib ketgan bo'lsa yoki erkak kishining sochi oqarib ketgan bo'lsa va uni bo'yagan bo'lsa, ba'zi ijozat fatvolariga ko'ra sochini bo'yagan bo'lsa va bu yigit yoki qiz sovchi masalasiga ro'baro kelsa, kuyov bo'lajak kelinga sovchi bo'layotgan bo'lsa yoki qiz sovchi kutayotgan bo'lsa, o'sha sovchilik mavzularida sochining bo'yalganligini berkitmasligi kerak. Berkitsa yolg'on gapirgan bo'ladi,
ertaga birdan turmushdan keyin sochi oqarib ketsa, kuyovga nisbatan xiyonat qilgan bo'ladi yoki kuyov kelinga nisbatan bekitgan hisoblanadi. Bu narsalardan shariat qaytaradi. Yolg'onga, g'ashga kiradi bu. Endi tasavvur qiling, bugungi kunda aylanay, o'rgilay degan ko'rsatuvlar bor edi. Ha, to'xtadi shekilli. Bir qizni olib kirishadi, narigi xonadan boshqa qiz qilib chiqarib olishadi. Qora tanli kirib keladi, oq tanli bo'lib chiqib ketadi narigi tomonda. Mutlaq tanimaysiz. Kuyovlarni aldashadi shunaqa qilib. To'ygacha ko'radi, xo'riliqo, to'ydan keyin qarasa, umuman boshqa xotin. Yolg'on, mana shu yolg'onlardan shariat qaytaradi. Kiprigini ulagan qiz ham mabodo sovchilik boshqa narsa bo'ladigan bo'lsa, kiprigini ulanganligini bildirib qo'yish kerak. Bildirib qo'yish kerak. Bezanish, go'zal ko'rinish, kuyovi uchun chiroyli holatda manzarda bo'lishlik ma'mur, mahbub narsa, chiroyli narsa qilish kerak. Ma'qul ishlardan, lekin bu yolg'on ustiga qurilgan bo'lmaslik kerak. Hozir botiks degan narsa chiqqan, botiks. Ukol qiladi, hamma yoqqa ishlab tashlaydi. Bu eng hozirgi kunda ba'zi zamonasidan orqada qolmaydigan odamlarning gaplariga ko'ra, Yevropa tashavorgan narsani bugun bizga olib kirishib ishlatishyapti. G'irt zararli narsalar. Botiksga kim o'rgansa, 30ga bormasdan 40ga bormasdan badanlari shalpayib qoladi, deyishyapti. Ya'ni buni ilmiy asosini tajribasidan o'tkazgan odamlar aytayapti. Chiroyli ko'rinish zohirda o'sha kiprigini uzun qilib, botiks qilib, har joyga ukollarni qildirib, o'zini har turli ko'rsatishga urinish, bu zohiriy narsalar. Ertaga u narsalar yo'qolsa, bu bilan erishilgan muhabbat poymol bo'ladi. Shuning uchun niyat ilk ma'noda muhim. Niyatni go'zal qilish kerak. Shar'iy nuqtai nazardan ruxsat etilgan narsalarga ham niyatni go'zal qilish kerak. O'zining mahramlari uchun go'zal ko'rinishlik joiz. Ko'zlariga surma qo'yib yurish qizlarimizniki joiz. Bu illa ma'zahara minha oyatida ba'zi ulamolar buni zohirga ham aytishgan. Kiprikni qo'yish bu ma'noda ulamolarimizning fatvosi bor. Soch to'kilgan yigitlarimizga soch ektirish fatvosi bor va bu xuddi o'zining jismiga aylanadi. Masalan, tish qo'ydirgan odamning qo'ydirgan tishi o'zining jismiga aylanadi. G'usulda o'sha tishi yuvilsa g'usul bo'lavergan o'xshagan. Kiprik qo'yilsa ham kiprik o'sha yuvilganda, soch qo'yilganda, soch yuvilganda g'usulga o'taveradi. Bu fiqhiy tomonda. Lekin albatta, albatta niyatga e'tibor bor. Niyatni go'zal qilish kerak. Niyat bilan ko'p narsalar o'zgaradi. Amal bir xil bo'ladi. Misol uchun deylik, bir odam sochini bir qiz sochini kesmoqchi. Nima jihatdan kesadi? Birinchidan chigal bo'lib ketgan, yecholmayapti yoki ba'zi kasalliklarga uchragan, shoxlab ketgan. Bunaqa zarurat yuzasidan sochini chiroyli go'zal qilishlik uchun o'zining mahramlariga go'zal ko'rinishlik uchun sochiga biroz pardoz berishligi joiz bo'ladi. Mana niyatni qarang, niyatda o'sha chiganni yechish zarurat yuzasidan joiz bo'lyapti. Lekin niyatida qayoqdagi bir dindan, shariatdan uzoq bo'lgan ekranlarda turli xil uslublar bilan o'zini go'zal ko'rsatib olgan, asli hayoti fohishalik ustiga qurilgan ayollarga o'xshayman deb sochini kesadigan bo'lsa, bu juda katta gunohga qo'l urgan bo'ladi. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum deganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Kim bir qavmga o'zini o'zi o'xshatmoqchi bo'lsa, u o'shandan deganlar. Bu niyatning eng muhim o'rin ekanligiga dalolat qiladi bunga o'xshagan narsalar. Niyatimizni go'zal qilishimiz kerak va niyatni go'zal qilishlik uchun har doim, har doim ilmga muhtoj bo'lamiz. Ilm bizlarning amallarimizni qabuliyati uchun eng muhim omillardan hisoblanadi. Demak, bu qizimiz Ruxsora Mirzayeva nomi bilan savol beribdilar botimizga. Savollari shu: joiz kiprik ektirishlik, lekin niyatni go'zal qilish kerak.
o'zlarining mahramlari uchun ektirishlari joiz va bu zarurat yolg'on ustiga bo'lmasligi